Irkit qizning hikoyasi. Qadim-qadim zamonda bir mamlakat qiroli bo'lgan ekan. U vafot etib, qirolicha va qizi yolg'iz qolishibdi. Qirolichaning baxtiga ular bilan birga sehrgar pari ham yashagan ekan. U yosh malikani mehr bilan parvarish qilishga yordam berar ekan. Malika ulg'ayib, uzoqdagi qirollik shahzodasiga unashtiriladigan bo'libdi. To'y sanasi ham yaqinlashibdi. Malikaning hayotida sarguzashtlarni boshlash vaqti kelganda, qirolicha unga barcha taqinchoqlaru qirollik oilasiga mos kiyim-kechaklarni hadiya qilibdi. Qizalog'im, mana bu taqinchoqlar, qimmatbaho toshlarni ol, shahzodang bilan baxtli bo'l. Shunday qilib, qirolicha qizini kuyovga topshirish uchun bir oqsochi bilan birga hamroh qilib yuboribdi. Malikaning mehribon parisi esa unga Falada ismli ajoyib gapiradigan ot sovg'a qilibdi. Senga yana bir narsa berishim kerak. Pari qaychi bilan sochidan bir tutam qirqib Malikaga tutqazibdi. Qizalog'im, buni ehtiyot qil. Bu tumor yo'lda senga az qotadi. Malika onasi va pari bilan xayrlashib, oqsoch hamrohligida sehrli tulpori Fallada bilan yo'lga tushibdi. Bir necha soat yurishganlardan so'ng, Malika chanqab ketib, oqsochga debdi. Iltimos, menga ozroq suv olib kel. Agar chanqagan bo'lsangiz, Malika xonim, otingizdan tushing-da, suvingizni topib iching. Men sizning xizmatkoringiz emasman. Hayratda qolgan Malika otidan tushib, ariqdagi suvdan engashib ichibdi. To'satdan sehrli tumor tilga kiribdi. O bechora Malika, bu holatni agar onang bilsa edi, yuragi ezilardi. Lekin kamtar bo'lgan shoh qizi hech nima demay, yana otiga minibdi. Yo'l yurib-yurib, Malikani yana chanqoq tutibdi. Ariq bo'yiga yetganlarida oqsochiga shunday debdi. Iltimos, menga ozroq suv olib kel. Aytdim-ku, o'zing ol. Hayratda qolgan Malika otidan tushib, ariqdagi suvdan engashib ichibdi. Sehrli tumor yana tilga kiribdi. Agar onang bilsa edi, yuragi ezilardi. Bu oqsoch endi senga bo'ysunmaydi. Ehtiyot bo'l Malika, lekin juda ham bo'yin egib yubormagin bunga. Voy, suvga tushib ketaman. Voy! Kutilmaganda tumor qizning cho'ntagidan tushib, suvda oqib ketibdi. Oqsoch unga qarab, "Mening oldimda ojizsan. Endi buyruqni men beraman. Sen esa uni bajarishga majbursan. Ustingdagilaringni yech. Endi men Malikaman. Sen mening kiyimlarimni kiyasan. Agar bu haqida birovga churq etsang, holinga maymunlar yig'laydi." Shunday qilib, oqsoch Malikaning kiyimlarini kiyibdi-da, uning tulpori Falladaga minibdi. Haqiqiy kelinchak esa oqsochning otida yo'lga tushibdi va nihoyat ular qirollik saroyiga yetib borishibdi. Ularni kutib olishga chiqqan shahzoda ayyor oqsochni ichkariga olib kiribdi. "Saroyimga xush kelibsiz, Malikam." Bu yerga kelganimdan boshim osmonga yetdi. Bu qiz kim? Xizmatkorim. Menga hamroh bo'lsa-da, uni yoqtirmayman. Shahzodam, agar unga mos biror yumush bo'lsa, buyuring. Xo'sh, menda unga ish yo'q-ku. Lekin Kurtkin ismli bir bola bor. G'oz boqib yuradi. Balkim unga yordami tegar. Oh, shahzodam, yana bir iltimosim bor. Mana bu otdan qutulishni istayman. Uni deb yo'lda yiqilay dedim. Oqsoch Falladani gapira olish qobiliyati borligini bilar va shahzodaga bor gapni aytib qo'yishidan qo'rqar edi. Shu sabab bechora Falladani tez orada boshsiz qoldirishibdi. Buni eshitgan haqiqiy malika yig'lagancha otini qatl qilgan jallodga Falladaning boshini shahar darvozasi qarshisiga ilib qo'yishlarini so'rab yalinibdi. Chunki u har kun u yerdan o'tayotganida hech bo'lmasa uning boshini ko'rib turishi mumkin ekan. Nima desang shu, azizim. Shunday qilib otining boshini darvoza tepasiga ilib qo'yishibdi. Erta tongda Kurtkin bilan darvoza oldiga borgan Malika
achinib shunday debdi. Ey osilgan Falada, sen bechora Falada. Ey aldangan kelinchak, afsus bo'lsin kelinchak. Onang bilganda buni, achinardi chekib dar. Keyin ular g'ozlarni haydab shahardan chiqib ketishibdi. O'tloqqa yetganlaridan keyin qiz borib ariq bo'yiga o'tiribdi. To'satdan suvdagi kumush soch tolalariga ko'zi tushib qolibdi. Buni ko'rgan Kurtkin shu zahoti yugurib borib, ularning ba'zilarini suvdan olibdi. Lekin sho'rlik malikaning ko'ziga yosh kelibdi. Shamol eskin, ey shamol, Kurtkin ketsin uzoqqa, qalpog'ining ortidan, tepaliklar, vodiylar, hatto qoyalar tomon, uzoqlarga uchirgin, toki sochlarga qaray, toki ularni taray. Shu zahoti, kuchli shamol esib, Kurtkinning qalpog'ini uzoq tepalikka uchirib ketibdi. Qalpog'ining ortidan chopib ketgan Kurtkin, uni topib qaytgunigacha, Malika sochlarini quritib, turmaklashga ulgurgan edi. Jahli chiqqan Kurtkin qovog'ini solib, unga gapirmay qo'yibdi. Kechgacha g'ozlarga qarashganlardan so'ng, ularni haydab, yana uy tomon yo'l olishibdi. Ikki kun ketma-ket shu holat qaytarilgandan so'ng, Kurtkin keksa qirol yoniga borib, Bu g'alati qiz bilan ortiq g'ozlarga qarolmayman. Yordam berish o'rniga kuni bilan meni mazah qiladi xolos, debdi. Kurtkin, sezib turibman, menga haqiqatni aytmayapsan. Bor gapni ayt, yoki bo'lmasa. Qirol chorasiz Kurtkinni gapirishga majbur qilibdi. Shunda u ham bor gapni qirolga so'zlab beribdi. Mayli, ishingni qilaver. Bu bilan o'zim shug'ullanaman. Ertasi kuni kelib, qora darvoza orqasiga yashirinib olgan qirol malikaning Falladaga gapirgani va uning qanday javob berganini o'z quloqlari bilan eshitibdi. Keyin esa o'tloqqa borib, yana chetroq joyga yashirinibdi. Va uning quyoshda yaltirayotgan soch tolalarini o'z ko'zlari bilan ko'ribdi. Shunda malika Shamol eskin, ey shamol, Kurtkin ketsin uzoqqa, qalpog'ining ortidan, tepaliklar, vodiylar, hatto qoyalar tomon, uzoqlarga uchirgin, toki sochlarga qaray, toki ularni taray. Shu payt kuchli shamol esib, Kurtkinning qalpog'ini uchirib ketadi. U esa qalpoq ortidan ketganda, malika boyagi sochlarni yana tarashda davom etibdi. Hammasini ko'rgan qirol hech kimga sezdirmay saroyga qaytibdi. Kechga yaqin irkit qizchani yoniga chaqirib, undan nega bunday qilganini so'rashga tushibdi. Lekin malika ko'z yosh to'kkanicha, agar buni biror kimga aytsam, hayotim xavf ostida qoladi. Lekin keksa qirol Uni gapirmaganiga qo'ymay, bu hikoyani boshidan oxirgacha oqizmay, tomizmay aytib berishga ko'ndiribdi. Uning bu ishi o'zi uchun foyda bo'lib chiqibdi. Senga hech qanday zarar yetmaydi, qizalog'im. Sen ustingdan qilingan xatolarni o'zim to'g'rilayman. Endi esa haqiqiy malikalardek kiyinib olsang degandim. Shundan so'ng go'zal malikani o'ziga mos kiyimlarda ko'rgan qirol mamnun bo'lib o'z o'g'lini oldiga chaqiribdi. Kelinchak deb yurgan qiz aslida bir oqsoch, haqiqiy kelin esa bu yerda ekanini aytibdi. Mana haqiqiy kelin, o'g'lim. Unday bo'lsa, qanday baxtliman, otajon. Kelinining go'zalligini ko'rgan yosh shahzoda quvonib ketibdi va uning qanchalar sabrli va kamtar ekanligiga tan beribdi. Qirol esa soxta kelinga hech narsa demay, bazmga tayyorgarlik haqida buyruq beribdi. Bu oqshom haqiqat g'alabasi nishonlanadi. Yolg'onchilar esa jazosini oladi. Kiyov to'ra yuqorida bir tarafda soxta malika, haqiqisi esa kiyovning yonida ekan.
Malikaning es xushni oluvchi husni odamlarning ko'zini qamashtirar. Ajoyib liboslari esa uni endi erkit qiz degan ta'rifdan uzoqlashtirar. Hozir u husnda tengsiz edi. Qanday jur'at etdi? Ovqatdan so'ng xursandchilik bir paytda keksa qirol o'rnidan turib, barchadan diqqat e'tiborini so'rabdi. Mana hozir hamma gapni aytaman. Diqqat bilan eshiting. Shunday qilib, u malikaning hikoyasini so'zlay boshlabdi. Avval bu haqda eshitgan kabi so'zlab beribdi. Oqsochdan ham haqiqatni bilibdi va bu bilan nimaga erishmoqchi bo'lgani haqida so'rab uni uyaltiribdi. Faqatgina uni bir umrga qamoqqa mahkum etishlarini. O'zingga o'zing hukm chiqarding. Mana hozir bu jazo senga nasib qiladi. Oqsoch aybiga yarasha jazolanibdi. Shunday qilib yosh shahzoda va malika turmush qurishib, umrlarining oxiriga qadar o'z yurtlarida baxtli umr kechirishibdi. Malikani ko'rishga kelgan sehrli pari, sodiq oti Falladani yana hayotga qaytaribdi.